4-chi qiz yana. Sen uyda bormisan yo'misan bilinmaydi. Men baribir o'g'il bola bo'la olmayman. Men yaxshi qizman. Yosh, yoqimtoy, go'zal bo'lishimga qaramasdan 3 ta farzandim bor. O bonca qolibdi-ku, yemasin desa aka o'zingizni yemas qolar. Tur jo'ramma, xotin qula. Ayol kishining o'rni faqat oshxonada deb. Yo, to'g'ri oshxonada, lekin faqat oshxonada emas-ku. Shunaqa ayollarimiz bor, zapravkada super benzin qo'yadi. Mana bunaqa qurilishlarda bemalol ishlaydigan ayollarimiz ham kam emas. Va taqdir taqozosi bilan bir o'zi farzandlarni uylijonli qilgan ayollarimiz ham bor. Shunaqa qizlarimiz bor, 4 sinisiga opa emas, aka bo'ladi. O'zbekistonda birinchi bora yumor borasida chetdan umuman qolishmaydigan qizlardan iborat Dugonalar stand-up jamoasi ham endi bor. Kumush, qizim, uyga kir. Joy yo'q-ku. Voy, sen nima gapotyaptimi? Voy. Hammaga assalomu alaykum. Mana ismim Kumush. Oilada 5 ta qizmiz. Men 4-chisiman. 4-chi qiz yana. Sen uyda bormisan yo'misan bilinmaydi. Sen sam oila to'lib turadi. Hammamizning xonamiz bor. Deb o'ylamanglar. Hammamizning bitta xonamiz bor. U shu darajada kichkinaki, qishda fenda issa bo'ladi. Atak fenam kerak emas. Har bittamiz bitta nafas olsak, xona siydi. Xona emas, uy, uy siydi. Yaxshi ham qo'shnimizdan uy bor, havas qilib o'tiramiz. Yaxshi angidi, yaqinda uyimizni kengaytirdik. Şkaf bilan spalini olib chiqib tashadik. To'rog'a opam yerga berdik. Yo, men rosa o'yladim. Spalini qatdan oldi, pol deb yotardim-ku. Keyin menga tushuntirishdi, qizim, sen spalini tegida yotarding. O'zim ham o'ylardim, patolog buncha yaqin bo'lish kerak emas u deb. Nimaga boshim urilib ketyapti? Mani boshim 20 marta urilgan. Bilim turibdi. Spalni tegi pacho. Sizlar ham uyda ko'rpachani orasiga pul bekitganmisizlar? Yaxshi, bizda ham bo'lsa bekitardik. Yo, pul bor. Ko'rpa yo. Yo, bitta ko'rpa bor, u dujurni yig'ilmaydi. Yig'ilsa ham to'r burcha shakli kelmaydi. Paxtasi bitta tomonga qochgan. Tushmadim siz, nima kulmadingiz? Nima paxtasi qochgan ko'rpani ko'rmaganmisiz? Mayli, sen nima olib chiq. Bo'ldi, rahmat. Yo. Yo, yana noto'g'ri o'ylamanglar. Stand-up uchun ko'rpa ko'tarib kelibdi deb.
Просто үчүн чапам эрге тесип кетип калышы мүмкүн. Ошончо өзүм билан берма. Маза кылып ясты уклагалы барбы? Ясты хакыда гапырмайм, чүнки жүдө эм калып кетем а. Айткенче, мен спортсменкамын, 10 жыл дзюдоге барганмын. Onuncu yılı ahırda çöntürgen ma. Ada, man bar bir oğul bala bulamayayım ma. Bulasın ama mahallada, adası mahalladaki oğul bala bulan oğulun oluşturadık o. Oş oğul ma bugün ma. Mahalladaki hamma bala buladı, man yakış kız ma. Yok ki buladı, yok ki korkadı. Oğul bala bulan orta bugün kızı var ma? Fakat orta bo'lib qolish kerak ekan. Mam, men ham nagruzka bermayman. Mani men ham xohlamasa ishlamaydi. Xohlasa ham ishlamaydi. Mani bitta narsa xursand qiladi. Bir hujayrali hayvonda vobshe miya yo'q ekan. Menga bo'sh bola yoqmaydi. Çünkü minta sol beradi. Ovqat qilish bilasizmi, kir yuvishchi. Menga qara, uylanasanmi yo'mi dedim. To'ydan keyin menga har xil sol berilmagan. Mani ortiqcha vaqtim yo'q, ko'rpam ko'tarib yurishga. Yo'q, chiqmay hazirlashdim. Yana menga mamni qibolla yoqmaydi. Paxtasini o'ynama. Aytgancha, sizlar ham ukol qilayotganda ko'rpani paxtasidan ishlatganmisizlar? Yo'q, paxta bor edi. Doktor nimagadir o'shandan ishlatdi-da. Menga faqat havas qilish kerak. Chunki men degan miya bilan baxtli bo'lish oson. Yo'q, sizlar mingta narsa o'ylaysizlar-da. Kim nima dedi? Kim nima deyapti? Kim kimdan zo'r? Ama prosta maza qilib yashayman. Çünkü baxt bu qovrilgan piyoz, sarali non usta sepilgan şeker, shirin sutga to'ralgan non. Mana bugün shu shular, rahmat. Dadajonisi assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, kecha Rossiyadan yuborgan pulingizni oldim. Ishlatib ham bo'ldik. Nima qilyapsan? Rakvina tuzatyapman. Ey, traktor haydagan rakvinani o'xshata olmaymanmi? Ustaga pulni tejab qolamiz-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugün Aziza xon chiqadi, bir ko'rib, eshitib, mazza qilaylik deb kelganlarga alohida rahmat. Bir sirni ochaman. Yosh, yoqimtoy, go'zal bo'lishimga qaramasdan 3 ta farzandim bor. Qizim, o'g'lim, xo'jayinim. Voy, xo'jayinim, ular erim-ku. Erim 6 yıldan beri Rossiyada mehnat yo'q, xizmat safari bilan ketganlar. Bugun konsertga kelgan zaldagi mehmonlardan eri yoki yaqin tanishining eri Rossiyaga ketganlar bormi? Bitta qarsak chalinglar, chalinglar. Voy, vu, shuncha odam erini xizmat safariga yuboribdi. Rahmat. Ko'nglim ko'tarildi. Yolg'izmas ekanman. Şu erlarimizda sevimli maqoli bor. It vafo, xotin jafo. Rossiyadan kelishingizni 10 yil kutgan biz, lekin itlar ulug'lanmoqda. O'zi shu koreys xalqi maladets, koreyslar to'g'ri qiladi.
itni vafodor xotini bilan birga yeydi. Erim ketgandan keyin ko'p narsa o'zgardi. Uxlasam uyqularim yaxshi bo'ldi. Hech kim xurray otmayapti. Bozorga borib kelaman. Hech kim zach so'ramaydi. Dugonalarimning orasida qahramonman. Iro, o'tir, qaqa shoshasan. O'zi bir yilda bir marta uchrashdik, deydigan man. Eng muhimi, IQ'm oshdi. Instagramga kirishni o'rgandim. Yo, tushunmadinglar, qaranglar. O'zimni profilimdan boshqa profil ochib, erimni Instagramini kuzatadigan bo'ldim. Hey, kimga like bosyapti, kimga kommentariy yozyapti, kimni atmetka qilyapti, erimniki atmetka qilyapti, podpischiklarning ichida storiesida nimalar qo'yapti, hammasidan xabarim bor. Menga o'xshab, erini 24 soat rashk qiladiganlar bormi? Bormi? Mani erim chiroyli, siz nimaga rashk qilasiz? Yoningizdagi eringizmi? Nimaga rashk qilasiz? Ha? Ha, ko'p pul topadi? Ha, unda mayli, rashk qiling. Mani erimni puli yo'q, prosta chiroyli. Ya, tushmadinglar, puli bor. Sizlar olib qo'ymanglar deb aytayapman. Erimni pulini. Mayli. Kecha telefon qildilar. Ayajonisi, yiqqan pulimizga bitta mashina olaylik. Ha, bechara erim soddada yuborgan pullarni yig'ilgan deb o'ylayapti. Lekin men bekorga rashk qilmayman. Pod beradi. Qizlar. Kecha bittasi kommentariyada yozibdi. O, молодец. Ты лучший восточный принц. Javob yozvordim. Qattan bilsa luchiligini. Ha? Prins bo'lsa Rossiyada nima qilib yuribdi? Kecha qarasam, aktrisa Firuza Normatovaga like bosibdilar. Chidomadim, telefon qildim. Dadasi, Firuza Normatovaga nimaga like bosdingiz? Nimaga like bosdingiz Firuza Normatovaga? Shoshmang. Yo, nimaga like bosasiz Firuza Normatovaga? Nimaga like bosasiz? Shunchaki rahmim keldi. Sizlar Firuza Normatovani ko'rganmisizlar? Kimga ko'proq rahim qilish kerak, mangami, ungami? Sezganmisizlar? Erlarimiz Rossiyadan pul yuborib qolsa, ko'proq yuborib qolsa, sherga aylanadi, arslon. Ertasiga telefon qiladi. Ayajonisi, tinchmisizlar? Kamchiliklar yo'qmi? Tinchmisizlar? Dadajonisi, sekinroq gapiravering. Yuborgan pulingiz уже tugadi. Lekin biz ayollarni o'zimizga pul kerak bo'lsa, dunyodagi eng chiroyli, eng go'zal so'zlarni tanlab gapiramiz. Sultonim, siz qahramonimsiz. Siz yil odamisiz. Hayotim. Sultan Süleyman oldingizda choy ichadi. Ichsin. Xuddi davlatlar aro madaniy aloqalarni bog'lagandek. Bilamiz-da, muhtojlikdan qutulishning yagona yo'li shu. Eri Rossiyadan kelaman desa, bir haftada 5 kilo ozganlar bormi? Bitta qarsak chalinglar bormi? Ha? 24 kilochi bir haftada. Ha, yo'qmi? Prosta ketganlarda 74 kilo edim. Hali ham shunaqa deb o'ylaydilar. Yo, gaplashamiz, ko'rishib imoda. Mana bunaqa gaplashamiz. Sultonim. Bizda hammasi yaxshi. Baqbaqali ko'rinmasa, ozg'in ko'rinish kerak. Hayotimiz go'zal. Kecha zalda pishillab qorin yer shari. Og'zimdan so'lagim bo'ynimga oqib uxlab yotsam, o'g'lim rasmga olib dadasiga yuboribdi. Voy, xuddi
şunaqa vahima bilan. Xuddi shunaqa vahima bilan erim telefon qilyapti. Ayajonisi, "Ey, bolalarimizni kimga tashab ketdingiz? Ano sovuq kim?" "Man, uyqudagi go'za." "Qaysi sovuq?" "Bizda tinch, yaxshi, xavotir olmay." "Ano qaysi?" "Voy, voy, qo'shnimiz dadasi bolalarga qarab turibdi. Hozir, hozir hayda boraman. Chiq tirashga, chiq, ket. Ket." "Dadasi xavotir olmay. Hayotimizda sovuqlar qolmadi." "Tak, aziza. Ozish kerak. Ozaman, ozaman. Har kun yuguraman, yuguraman oshxonagacha. Ovqat yeb, yugurishga arziydi." "Ovqat yeb yana qaytaman. Bo'lmadi. Qat'iy qaror qildim. Bitta dietolog ham topdim. Dietolog yaxshi insonda, meni tushundi, ahvolimni ko'rib maslahat berdi. Har kuni ertalab oynaga qarab, yog' kabi eriyapman. Yog' kabi eriyapman. Yog' kabi eriyapman deb his qiling," dedi. "Yaxshi, men his qildim, lekin tanam his qilmayapti-da." "Bugun kelganlardan eri yoki tanishini eri Koreyaga ketganlar bormi? Koreyaga bitta qarsak chalib yuboringlar." "O'zi eri bilan yashaydiganlar bormi?" "Eri Koreyaga ketgan ayollar, sizlar aniq ozinglar. Chunki koreys ayollari juda ozg'in bo'ladi." "Maslahatim, nimaga unaqa qaraysiz? Ya o'ylashingiz mumkin, hozir mana bitta chiqib olib, to'lishib olib, semirib olib bergan maslahatini qarayinglar deb. Yana o'zingizlarga qarayinglar. Er sizlarga kerak." "To'g'ri, to'g'ri. Oramizda er nimaga kerak o'zi?" deydiganlar ham bor. "Ishoninglar, men u ayolni ko'rdim. Uni figurasi, u aytsa yarashadi. U aytsa yarashadi. Lekin bizga emas, bizga emas. Sizlar bilan eri qahramoni, eri suyangan tog'i. Tushunasizlar, yaqinda katta pul kutyapman, shunga baxtiyapman. Man murojaat tayyorlab kelganman. Rossiya ketgan erlarga murojaat. Qachongacha? Qachongacha Rossiyada borishib yurarsan? Palovni sog'inib bir kun qaytarsan. Natashani sevgisi bilgin vaqtincha, xotin esa kutar umr o'tkincha." Rahmat, e'tibor uchun rahmat. Aziza, aziza, aziza. Juda ham ajoyib chiqish bo'ldi. Rahmat katakon. Yana bir bora guldiroz olqishlar. Aziza Abdullayeva. Ha, nimaga siqilyapsan? Semirib ketyapman. Ha. Kamroq ovqat yeganda ko'p ovqat yeysan. To'g'ri, to'g'ri. Lekin rostdan yomon semirib ketgansan, vashe. Анжелика, театр ва киноактрисасы. Қарақалпақстанлыман, шапалақлар болсын. Олам сұрады, стендапқа барып, неманы гапырасың? Она, шу домбоғлығым хақыда гапырамын. А, қызым онда умума ерге теймес екенсің ғой. Xalq qo'rqibdi. Kimdan yashiraman? Onada hali ham umidi bor. Xullas, turmushga chiqishi ikkita yo'li bor ekan. Birinchisi sabr, ikkinchisi bitta yo'l bor ekan. Bola aytadi, muhimi qiz
Uka o'zini asrab yursa, mandan oldin gaplashmasa uylanaman. Bo'lmagan gap. Shuncha yil o'zimni asradim. Lekin hamma do'stlarim o'zini asramagan qizga uylanib ketdi. Yo, nahotki tushunmaysizlar bolalar. Qizing anu bilan gaplashdi degandan ko'ra. Ha? Qizing semiz degani obro'yliroq. O'zicha men u kim bilan gaplashdim desam ishonmaydi. O Timur, et gaplashganmiz-u? Ish yuzasidan-da endi. Hamma qarab turibdi, uyaltirman. Gaplashganmiz-u? Ko'rdinglarmi, tan olmaydi. Tan olmaydi. Bolalar, qaranglar, karam sho'rvaylarni yig'ishtiringlar. Gaplashib, nimamish do'st bo'lib qolamiz. Yo, menga do'st kerak emas, meni onam do'st. Uchrashuvga chiqib bo'lganlar bormi? Bormi? Yo'q. Mayli, tushunaman, 3 soat pishkom yurdik. Bitta ham gummo bermadi. Gullayapman. Keyin u bola bilan kelishdik, keling dedim, mayli dedim, zeta ushiyman. U bola aytdi, bo'pti dedi, u bolaga yetmasa zetani buzdim. Bir payt bilib qolsa bo'ladimi? Sen... Nima deydan buzasan? Yo'q, men tushunmadim. Sen... yegani uyalmadingmi? Nimaga uyalishim kerak? Nimaga men uyalishim kerak? Odamlar milliard pul yeb uyalmagan, men bitta hamburgerga uyalishim kerakmi? Voy! Rahmat. Lekin-chi, meni sevsa-chi bitta inson yomondan sevadi. Yuragida mendan boshqa joy qolmaydi. Prosta sig'maydi. Bunda olib qarasam, hamma do'konamni yigiti bor ekan. Mabodo adashib, do'konamni uyga yotgani borib qolsam, boshlanadi-yu. Qalaysan, nima qilasan? Zavtirga yedingmi? A? Uzi yedingmi? U kiyimin kiymagi, nima yegin kelyapti? O'zim olib beramanmi? Ko'chaga chiqman. Alam qiladi, alam. Yo'q, bizga. Turdingmi? Yotdingmi? Nima yeding? Nima ichding? Qorning to'qmi? Deydigan bitta iti yo'q. Har kuni uyda o'tirib domovoy bilan gaplashaman. Lekin-chi, ankuni bitta bola kelib, muncha semizsiz dedi. O, mayi qarang dedim. Semiz odam beg'ubor bola deb rasta urdim u. Trener bo'lsang o'zingga, ozdirolmaganni alamingdan so'kma. Tushundingmi? Ey, jokboz, senni ham boshqa zal qurib qaptimi? Lyuboy zalga boraman. Azalama, azalama, sen yig'ibsan-da. Tushundingmi? Ey, barcha zaling qo'shmazor bo'l, zaling meni. Amanam Qoraqalpoqchasiga? Shu alamda chiqdi desam, bitta alkashga 5000 bering dedi. 10000 berardim. Yaxshi qiz dedi. Malkash tushunaman, hayotimiz o'xshash. Chimiman deb ichvorat, men ham yemayman deyman, yeyoraman. Osonmas. Ankuni taksi urdim. Orqaga o'tiring dedim.
Ben onu orkada gidiyorum mu? Mayli, yaşlı kız kolizi çıkartmaya gidiyorum. Aynadan orka görünme yaptı. Kolumu boşuna koyup gittim. Kim bunu? Maşından çıktı diye bir de paço bolayken. O paço gözümge karra dedim. O paço işimi yapsam mı dedim. O paço tohtap dur ya, gepleşeyle paço. Paço tohtap. Gidip o diyor. Yaramaz. Lekin şey, ben kolumdan uzun yamalı kimiydi? Orta olarım etti ki, bir orlayı kıp kuruyla yanışa dedi. Ben sana kaçsayla, ben hiç sıkılıp kolamanı dedim. Ve uyuyen mail meşkellege üçte kafırın kalgutki gitti. Ozu kafırın kalgutki muamma bosa. Lekin sarpege op koyuyen ben. Sarpam 16 yaşta tayyor bugün. 18 yaşta almıştırgenmiz. Kim 22'de hem almıştırdık. Onem etti. Kızım ahır geçe simir var. Keyin kılamız. Ozu hası haklısı merge deyip geçişim mümkün. Prosto tıkıp figuramını büzgün kimi yaptı. Ozdan ciddi kız yasavagen aslı da bir bar. Nejnaya Anjela buldu. Şaboz, mamınge çıkmayı koyur. Yo, prosto hazırlarım yemese de bırak staylap geliyordum. Hazırlarım yip gitti. Raks atmayın. Eğer konsertten ki mama o da maçını kestip çıkazı varsayla interview veriş ki tayyor mu? Sizler ben Dugonalar Show rezidentkası Anjela Balda. Atmen, raks atmen dedim. Ayzıpa, rosta eriz Rossiyada. Nimaga siqilmayapsiz? A siqilganim bilan shu narsa o'zgarmaydi. Doim kulib yuraman. Kumush ko'rpacham paxtasi chiqib ketgan. Nimaga siqilmayapsiz? Nima foydasi bor uji? A, to'g'ri. Sizchi, siz odamlar sizni sevmaysiz deydi. Da, to'g'ri. Siqilmaysizmi? Siqilishdan nima foyda? Agar men siqilganimda to'g'risi, bugungi kunda erishgan narsaga erisha olmasdim. Pa sekret aytaman, turmushga ham chiqmagan bo'lardim. To'g'ri. Barcha barchaga assalomu alaykum. Shukepsizlar. Mana hozir kim bilan ishlayapman? Xabar Buxoroliklar. Mirshakar Fayzullayev. Shu yerda bo'lsa kerak. Ha, Shahboz Sattorov. Ozod Shukrulloyev. Hamma Buxoroliklar. Keyin bittasi yetib qoldi, Indira dedi. Ehtiyot bo'lgin. Buxoroliklar kiydiradi. Ma, erim oldiga bordim, etdim. Jo, ma bittasi eshitib qoldim. Buxoro. Hayron qolmanglar, erim bilan shunaqa gaplashaman. Ma, qara o'tirsang, o'tirib ol. Asamiga tegmayapti, shaqqat beraman-ki, yig'lab berasan. Ko'chada kuchli ayolman. Uyda quyoncha. Katta quyoncha. Jo, Buxoroliklar kiydirarkan desam, erim menga nima deydilar? Xavotir olma, men Andijondanman. Ko'proq xavotir olishni boshladim. Chunki buni bilan prosta ishlayman, lekin erim bilan yashayman.
madana shunoslik haqida kim biladi? Yo, eshkini kelsinlar. Yo, rostdan shunaqa fan bor. Sizlarga yetishmaganmi? Qaynonalar malatsi jim yurimiz. Qarsaklaringiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat sizga. Men qaynonashunoslikni o'qib chiqdim xullas. Bilasizlarmi? Qaynonashunoslikda gaplarni tarjimasi bor. Agar qaynona sizga qarab turib, "Voy, men yoshligimda juda chaqqon bo'lganman, hamma ishlarni qilganman" desa, bilingki, aslida nima deyotdilar? Kelin eplamayapsiz. Agar qaynona "Voy, o'g'limi ketidan shuncha qizlar yugurgan" desalar, bilingki, aytotdilarki, "Kelin eplamayapsiz, boshqasini o'g'limga olib beraymi?" Agar qaynona "Qo'shnimiz kirdi, zo'ra xot olib chiqdi, qo'li gul ekan, shirin ekan" desa, bu degani "Topdim." Oyjonlarimiz aytadi, "Qizim, sizga shunaqa o'g'lim berib qo'yganman. Qizim, sizga shunaqa o'g'lim berib qo'yganman." Lekin shu oyjonimizga ham qachondir boshqa oyjonlar o'g'lini bergan. Так что расчётмиз. Yangi kelinlarga maslahatim, yangi kelinlarga. Agar oyjon bilan yaqin bo'lmoqchi bo'lsangiz, mahalladagi hamma qaynonalarni surishtirib, sizning qaynonangizdan nimasi bilan kamchiligi borligini aytishingiz kerak. Agar bunaqa qilmasangiz, ular sizning kamchiligingizni topib, oyjoningizga yetib berishadi. Kuchlar teng emas, harakatingizni boshlang. Lekin qaynonashunoslikda o'qib bitlarsam bildim. Bilasizlarmi? Kelinini yomon ko'radigan qaynona yo'q. Shunchaki o'g'lini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadigan qaynonalar bor. Men eshitib qoldim chunki. Yig'ildi hamma qaynonalar bitta bo'sh qaynonaga shunday o'tirib olib, "Mana qaray, sen nima bo'shlik qilsa? Mana meni kelini mana bo'shlik qiluvdi, nima qildi hozir? Chiqib ketgan ajelni, vabshe o'g'li kelmayapti. Bizaga osonmi? A? Bizga qaynonalarga osonmi? Nima o'ylayapsan, osonmi tirdan tegidan qirqidirish? Kelinim hamma joyi tozalab qo'ygan. Chang topolmadim, ko'chadan olib kirdim o'sha changni. Kechasi bilan qusib chiqdim bilasanmi? Chunki kecha yurakdan dori ichganman o'g'lim oldira. Osonmi? O'g'lim kelishiga mazam yo'q qilib o'zimni ko'rsatish. Har kuni yuragim hovliqib turadi. Nayg'irish qila olmaydi. Osonmi bizaga? Majburmiz. Bo'lmasa kelinlar mashki chiqolmadi, raqsga tushyapti cho'sa. Rulni berma, rulni. Bu sistema qurilgan sistema, hurmat qilaylik kelinlar bu sistemani. Chiqib keta olmaymiz. Bitta yo'limiz yaxshi kelin bo'lish. Tamom. Har bittalarga tilayman, yaxshi kelin bo'lish degani bilasizlarmi qanaqa? Supurganda attushi supuring. Dinozavr qoldiqlari. Ichingizda dard, alamni saqlab yursangiz, hech qachon rivojlana olmaysiz. Lekin shu dard, alamni kulguga aylantirib yengib o'tsangiz, albatta baxtli bo'lasiz. Kelayotgan 2023-yil hamma ayollar baxtli bo'lsin. Siz baxtlimisiz, yo'qmi? Faqat siz hal qilasiz, chunki baxt ichimizda yashaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ismim Shahboz, Buxorodanman, Peshkudan. Begona yo'q, begona yo'q. Hamma o'zimiznikilar, bemalol. Uydagilar kelgan, qarindoshlar kelgan, xizmatdoshlar kelgan, partpichiklar kelgan, kvartiradagilar ham kvartiradagilar. Adham, Adham. Adham, qanisan? Qanisan, Adham? Mani kuylagim, mani kuylagim. Aytdim, kvartiraga qop ketdi bura, mani kuylagim. Sponi yo'qmi? Erkak tegan qizga o'xshab. Talabalar bilan birga turaman.
Bura kvartirada şiir bula. Mani xonamga patinka bilan kirib keladi bu. Shahboz aka, Shahboz aka, ijod qanday bo'libdi? Vaynlar qanday bo'lib? Sen kimsan, prodyusermisan menga? Pul tikkanmisan menga so'raysan? Ey, xaladilnikka narsa qo'yishga yurak yo'q. Ana bankaga 8000 ga olganman, chakkanmisaga nima deydi uni? Suzmam qattiqmi? Tushundingizlarmi o'sha olganman 8000 ga? Xaladilnikka qo'ydim, yarim soatdan keyin yo'q, bankani o'zi. Top toza, balki yuvgan, balki yalagan bilmayman. Adham, o bonka qolib tikib yemapsan desam, aka o'zingga yeymiz, o'yin och qolib. Talabalar bilan birga turaman, ey, men anaqa kvartirada ekspert bo'lib qolganman. Shuni kiraman-ku, nima, hammani hididan bilaman, uy kim bor uyda? Adikalon, adikalon, tak, ha, Chingiz uyga, Chingiz uyga. Mushkambar, Adham, Adham uyga. Sovun, sovun, pahlavon uyga, pahlavon uyga. Terdi hidi, a yok, doston, doston uyga, doston uyga. Hamma uyga, hamma uyga, pahlavon, pahlavon, kanı man jöram, kvartirada, tur, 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 jöram, hotun kule, hotun kule bu. Ana ona kısacası telegramga ayrana video taşaydı ki. Har qadamiga achut berib turar. Mana biz avkotiyomiz, mana kvartira ketonmiz, taksiga biz. Shahboz aka qalayding, qalayding. Ot chiqma keyin nomma xona kimi deyolamiz ha? Ibi. Ey, bular anaqa sessiya degan narsa bo'lar ekan. Ana shu payt bular qo'ydi og'zidan cho'p olmaydi-ku, ana shu payt shunaqa. Sessiya boshlanib shunaqa kirib keladi xonaga. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar, yaxshi o'tiribsizlar. Shahboz aka, vayinni olibsiz, baraka bersin, rivojim bersin, ko'paysin, layklaringiz ko'paysin, yaxshi. Mayti bo'la ekan-ku mana. Ana shu, man iltimos qilib qolardim, ustozlarmi kim ta'lim, shu sessiya kim qaraydi? Yiliga ikkita bo'la ekan-ku sessiya, shuni bir o'yinta qilinglar, kvartirada mani obro'm ushlab turish uchun. Yo, aytishlaringiz mumkin, endi Shahboz sani gapingga kirib sessiyani o'yinta qilaman deb. Bundan ming battar ahmoq ona taklif amalga oshib ketyapti-ku, nima deysizlar endi? Mayli. Yaxshi narsalarda gaplashamiz, misol uchun urush haqida. Urush haqida opam bor, opam bilan birga katta bo'lganmiz, yomon kalta kelganman. Kalta kelganman. Bilmayman, qanaqa usul bilan uradi meni, mana shunday keladi. Apa urmayın, apa urmayın böyle. Apa urmayın, bir yaka kaçan öttünüz. Apa nimaga uğramsız lan. Şuna kanka, akam bir iki matta kördü kelte geyik onunla. İnleme gitti. Belki man yok baydım, akam ne murgandır opam. Bilmeyim ben. Üyde gireke ait olma gen, ben gururum gül koymayı deyin. Bana bir de kız başa uğrap deyip ait olma gen ben üyde gireke. Dadam. Dadam aytalar, dadamlar. Shahboz o'g'lim opangga san quyruqchi bo'l, axrani bo'l yigitlar gap otmas. Menga kerak axrani, menga kerak. Meni mayib qilibdi-ku bu. Menga kerak. Bir kun sovchi keldi uyga. Chiqib hammasini aytmoqchi bo'ldim. Ishonmanglar, xato qilibsizlar, kerak emas, bilasizlarmi? Kimdan uylab ko'rdim. Sovchi ketsa ketar, yana qoladi men bilan mana. Manga nimaga? Davay yerga teg, davay, davay. Davay zo'r, zo'r yerga teg. Manga nima kerak bu? Yo, yillar o'tdi, vaqtlar o'tdi, yerga tekkan, baxtli. Borib xabar olib turaman pochchamdan. Pochcha, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz mujiglanmang, mujigi. Men ham yiqildim deganman, mujiglanmang. Ko'z ko'kargan. Ha, bo'ldi, yaxshi. Uyga kir. Yo, opa, bo'ldi, men ketdim, charchamayman. Bo'pti, mayli. Men jiyanlar olib o'tinglar, xo'p, mayli. Jiyanlarim ham bormi? Anaqa. Jiyanlar uyga kelganda xursand bo'ladiganlar bormi? Yolg'ondan cho'lasizlar, unaqa emas-ku. Uyga o'tiribman. Nima kirib keldi jiyanlarim? Hammasi yaxshi. Qani 5 to'ringlar qani? Ketma, ketma, to'xta, to'xta, to'xta. Aboyni yetma, aboyni yetma, to'xta. Pasportimga rasm chizma, to'xta, qayt. Ventilyatorga qo'lingni tikma, to'xta, qayt. Bunaqa ishlanchani qo'ydan o'rning.
akam Osmonli deganni qo'pib qilgan mana. Tegma, yo'q, taqay. Og'zingga nima tiqibsan? Ruchkani qopqoqqa chiqar og'zingdan, chiqar yutal, chiqar. Nimaga yutasan bu? Chiqar, chiqar, chiqar og'zingdan, chiqar. Ket, ket qo'yingdan mana. Ay, tiqma, nima tiqibsan? Nima tiqibsan? Qitiqlama, qitiqlama, qoch. Qoch. Qoch, ketinglar. Ketinglar. Ketinglar bizdan uydan. Ay, kulağımda tıkman nima tıkopsan kulağımda. Berakki, hammanki, hammanki. Dada, koçin nima kılopsuz. Berakki, hammanki. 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 Taşkardan körgen adam ciyandan yakış körgenle kuşoğlu yaptı öyle. Cim. Cim hammanki. Oh. Man yakayım. Yaşlıgımızdan beş dağın yedik. Yakında bitti o kaynımdan ayrılıp kaldık. Yani üylendi o. Tüyü böldü. Tüyü gibi organ da şuna kadar o kaynıyla bu mu sıladayım? Ne bir üyledi ne bir üylemeydi. Ha. Korkma, korkma. Cem, korkma, korkma Cem. Ha. Ha, yitalama, yitalama Cem. Ha. Beş müddetken o sıladı oz yine. Ha. Ha! Ha! 5 minutdan yana boshladi. Ha! Lezinkani qo'ysin, lezinkani. Lezinkani. Ha! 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 Yarim soatdan otasini urib o'tiribdi. Padaringa la'nat, padaringa la'nat. O'yinchilik ko'tarib balo bo'lmasa-ga padaringa la'nat. Jo'ralarim ko'tara olmaysiz dedi. Ko'tara olmading, bosh yorilgan o'yinchini. Ahmoq. Urmasdim. Men bilan o'ynayotgan o'yinchini ko'tardinglar, prosta san o'g'lim. Şunaka. Uy. Sevgi. Töy temasını açtım. Üylenişi gerek. Afsuski şuna kadar bor boştu. Bir tane kız bor. Şahbozaki hali tayyormaz ben töyge. Eğer soğuk cüneyt edigen bilseyiz. Olduruk ayetim ben tayyor böyleydi. Kelin köleli yaklaşıp koygen. Restoranlar kurup koygan. Kuşuklar Instagram'dan yapmaşıp koygan. Narhlarını bilirdi. Kaç dükkanasını tüyüge ayıtadı, ayıtmayı da hamasını gelişip koygan. Teklif numarındaki şehirçilere geçip tayyor. Ben tayyor masman değil. Çiğgara'dan naşa olup ötüken kontrabanda mucik tevrgarlık görmeydi borgu. Kayo'daki irim sırımlık işin aslında kızlı. Kayo'daki irim sırım. Ana Bilayn TV'den, İlovası'ndan kino körüp ötürüm ben bir gün. SMS yazdı. Şahboz'daki oyağızda rasmına şuşup cüneyteyim deyip. Nema yem ayağım söyleydi bu. Gece rasm cüneyte geldim, nema ki ayağım söyleydi. Kiyim bilsem, oyog'idagi ikkinchi barmog'i uzun bo'lsa, u gapini o'tkazadigan bo'la ekan. Miya qay darajada satrichni olgan bo'lishi kerakki, bunaqa sayoz fikrlash uchun. Barmoq hal qilibdim shu narsa. Davay, hayotda polni shu taktika bilan ishlaylik. Attestatsiya boshlandi, boshliq kim bo'ladi qani? Diplom 2 ta, tajriba 10 yil, patent yeching qani? Barmoqni qara, barmoq bu bo'lmaydi bu barmoq bilan. Ye, bormardiki o'rlikka taksichilik bo'lmaydi bu barmoq bilan. Kulaslar shunaqa deysizlar o'zlaringiz, bor-ku. Yana mamnaq irim bu. Nima ekan? Osh yeyotgan payt kelsa qaynonasi yaxshi ko'radi. Aziz degan jo'ram bor, har doim osh qilsa keladi-da u. Uy qaynonasi bilan otishga ko'zi gapirishga uyqu yo'q. 3 marta sudlashgan shu paytgacha. Bir-birini uradi, qo'yadi, ko'zi ko'kargan bir narsalar bo'lgan, qaynonasi o'zini gap o'tkazmoqchi bo'ladi. Balki qaynonasini oyog'ini barmoq uzundir, men bilmayman. Qayoqdagi irim sirimni, qayoqdagi. Lekin bir narsa aniq, ayollarni anaqa yuragini tagida katta kuchi bor, qudrati. Dunyoni portlatib yuboradigan kuchi bor.
e'tibor berganmisizlar, Telegramda keladigan Samasuddan 99% ayollar buna. Samasud kelib qol Telegramdan. Sen bana erim bile yürüdüken bu edin, er sıra geldi, uroptu. Şuna kanki uroptu. Biyakak soçiğinden tortu, soçiğin kulüme kop gitti, biyakakı. Biyakakı, yelkesi ki, oğlum biyakakı sen bana erim bile yürüdüken, oğlum hızlaca sığındırıp taşa. Bir koy ele. Opam bana organı hiç narsa, bana UFC, bana spor silahı. Yap yok ayolla. Yap yok silahı. İyi, camağımızdayım. Barcha kızlar, Rostan küçüli kızlar, Azzapa, Irrasiyada bana özü icat kılıp yürüptü, farzantları bor, onası odlardı, kıyın. Angela pa, turmuşka çıkma geldiler, lekin barbar, rejissor kinologlarla, Kumush, bitti kürpaçası borunu. İt törtinç kız, Indira pa, İndir apa, İndir ana, İndir apa. Asker kızla kılla, onu koydular, onu koydular ki. Süper kaynak seriyalı, burada benim yapıp gittik. Kuyuşnula, yapıl. No, isimme, isimme ait şartmaz, hamma da kuş bu oraya indi, yakşı. Rahmet, sizler bilen Şabos Atoklu. Yana production bu katta jamoa. Katta bir butun oila. Aynan shu oila a'zolarining barchasini hozir sizlarning guldiroz qalchoqlaringiz sadolari ostida taklif qilamiz. Sveta, Sveta, ijom, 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 ijom. Yana production katta jamoa. Bizlar 3 yilga to'ldik. Olqishlaringiz. 3 yil mehnatimiz. Prodyuserimiz Yana production ishlashdan to'xtamaydi. 22-sentabr kuni Xalqlar do'stligi san'at saroyida Ozosh Kulovnik yakka havo konsertiga taklif qilamiz azizlar. Tez kunda, tez kunda o'sha ayting, ayting aka. Drujbada. Islom Karimov ham bu yerda bo'ladilar. Olqishlaringiz. O'zyapmas. Tez kunda Dugonlar shoudan 90-60-90 jamoasining ham Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsertini kutib qoling azizlar. Bizlar bilan qoling yana bir production sizlar uchun. Bizler onda oyuncak Erkek oğlum bugün buldu Boy kucağı da avuncak Kovurcak tek bizden değil Kuvancı yok gözlerim Unutayım sözleri Unutayım gözleri Sever miydin? Severdim Son gibi Esladın bugün özge bağda Gülledi gülüm begonem Endi sen uçun sever miydin? Severdim son gibara Esladın bugün özge bağda Gülledi gülüm begonem Endi sen uçun Kalbim tikip yutkızdım, kança kılmayın.